So'zlarda olib kelib qo'yganmiz. Aka, necha marta chiqadi endi? Hop. Примерно bir 4 partiyacha chiqadi. 4 4 partiya. Partiyacha chiqadi. Endi telefon qilsalar. Beramiz. Real AKP, real ma'lumot yordamchimizga bor ma'lumot beriladi bir qator. Keyin xayr usullar degan bir nima beriladi. Gapi. Sariqlar ichida 3 tasi sog'liq, hop, qolgan 21 tasi qo'chqor. Siz obunachilaringizga bo'ladi. Bugungi chekka narxi o'zi faqat siz obunachilaringizga bo'ladi. Hop. Assalomu alaykum, hurmatli Abdulaziz Uz YouTube kanalining ashaddiy obunachilar. Hurmatli obunachilar, mana bugun biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani shu optimchilar arzonchilik qilgan joy Sariq qishlog'ida Azizullo akamizning qo'y fermasiga keldik. Bugunga mana shunday toza sutga to'ygan elita qo'chqorlarimizdan yetib kelibdi. Xo'p, bugun o'zlaridan to'liq ma'lumot olamiz. Hop, Azizullo aka. Xudo xohlasa obunachilaringizga Ko'rishsak. adresingizga obunachilaringizga pul arzonlardan chiqaramiz. Arzonlardan. To'ygan qo'zlarni olib kelib qo'yganmiz. Aka, necha marta chiqadi endi? Hop. Примерно bir 4 partiyacha chiqadi. 4 4 partiya. Partiyacha chiqadi. Hop, birinchi partiyasiga endi qanaqalar bo'ladi? Akalar, birinchi partiyaga soni 18 dona ekan, hammasi qo'chqor. Bo'y pastlari qanaqa endi bo'ladi, aka? Do'stlari 70 ga olishaveradi. Real ma'lumot obunachilarga bir qator telefon qilsa, ma'lumotlar beramiz. Bu videoni qisqa qilamiz. O'zi kech tushib qoldi-da. Soni 18 dona dedik. Soni Yosh 18 oyliklarni dona. 4,5 va 5 oylikqa beramiz. Xotirjam. Hop. Agar narxiga keladigan bo'lsa, narxini 4 million so'm emas, 3 million 900 ming so'm faqat siz obunachilaringizga bo'ladi. Telefon qilsa bo'ldi. Hammasini olgan Ha, 18 Xayr dan. sunnatiga bir nima o'tib beriladi. Hop, bir ikkita tanlab olamiz. Ichidan bir ikkita o'zingiz tanlab berasiz, chiqarib berasiz. Necha puldan to'g'ri keladi? Holatiga qarab 100 ming plyus, 100 ming minus bo'laveradi. Xudo xohlasa kelishtirib berasiz endi telefon qilsalar. Kelishtirib beramiz. Real AKP, real ma'lumot obunachilaringizga bor ma'lumot beriladi bir qator. Keyin xayr sunnatiga bir nima o'tib beriladi. Gapi. Mana akalar, xudo xohlasa hammasi kelishgan mana shunday baquvvat qo'chqorlar keyingi mana shunaqa paytga xudo xohlasa tayyor bo'ladigan variantidan akalar. Ikkinchi partiya qanaqasi endi, aka? Ikkinchi partiyamizga sovliqlari chiqadi. Sovliqlari. Xudo xohlasa, akalar, videoni oxirigacha ko'rib turib, bittadan like tugmachasini bosib qo'yinglar. Xudo xohlasa ikkinchi partiyaga sovliqlarni chiqarib yuboramiz. Hurmatli obunachilar, endi ikkinchi partiyaga qo'chqorlarimizdan mana hammasi yeb ichib turgan yerdan. Bunga son nechta bo'ladi? Bular soni 24 dona. 24 dona. Ha, mana nima deydi, yeb ichishga yo bo'lmasa boshqa narsasiga garantiya berasizlarmi degan obunachilaringizga mana so'z isboti bilan bo'lsin. Ya'ni yeb ichib turgan dalada turibdi qo'zlarimiz ekan. Olgandan keyin yana bir hafta sinov muddati beriladi. Hop, soni 24 dona, yosh oyligi 4 oylik atrofida. И ichida hop 3 dona sovlig'imiz bor. 3 dona sovlig'i bor. Ha, sariqlar ichida 3 tasi sovliq, hop, qolgan 21 tasi qo'chqor. Narxini qanaqa qilamiz, aka? Buni ham chiroyli qilib kelishtirib berasizmi? Qisqa-qisqa qilib yetib ketyapmiz endi. Narxini siz obunachilaringizga bo'ladi. Bugungi chekka narxi o'zi faqat siz obunachilaringizga bo'ladi. Hop. Hop. 3 million 500 ming so'mdan bo'lsa, vodiy bo'ylab Toshkentgacha ketdi. 3 million 500 ming so'mdan. Ha, 3 million 500 ming so'mdan. Chiroyli qilib o'tib berasiz endi. Xayri sunnatga bir nima o'tib beriladi. Magazin emas. Telefon qilishaversin. Telefon qilgan odamni ishi bitadi. 3 ta sovlig'ichi endi. 3 ta Uchta sovlig'ini sovlig'i olamiz. Alohida narx bo'ladigan bo'lsa, Bitta chiroyli qilib bering. Hammasi bir, ana shunday ketaveradi. Mana shunday Ha, ketaveradi. ana shunday ketaveradi. Mana akalar, ekransiga nomerlarimizni qoldiramiz. Bemalol qaysi partiyada qaysi qo'zimiz yoqqan bo'lsa, aloqaga chiqing, chiroyli qilib Telegram, WhatsApplarimiz bor, aka. Telegram, WhatsApplar bor. 24 soat aloqadamiz. Hammasini videolarni bitta-bitta qilib tashlab beradilar. Akalar, endi 3-partiya qanaqasidan? 3-partiyamizga o'sha sovliqdan chiqadi, juni olingan variantda. Gap, akalar, oxirigacha ko'rib tursalar videoni, 3-partiyaga ketdik endi. Uchinchi partiyaga yetib keldi. Puli yengil. Gapi. 3-partiyaga son nechta endi bo'ladi? Soni 17 ta. Soni 17 dona. Hammasi почти bir xil qo'zilarimiz ekan. Hammasi qo'chqor. Yeb ichib Ikkita joygan sarig'i bor. joyidan mana akalar. Bitta yeb ichigan baho berib ketaverasizlar. Hammasi qo'chqormi bo'ladi? Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor akalar mana. Mashalloh, ikkita arashandan bor ekan. Xo'p, yosh oilalar qanaqa endi bo'ladi? 3 oylig'i, 4 oylik, 5 oylik. 4 oylik, 5 oylik. Ha. Xudo xohlasa kafolatlari 100% kafolat beradilar hammasiga. Chunki mana yeb ichib turgan joyidan ataylab video qilyapsiz akalar sizlar uchun. Bo'y baslari necha uka o'lchading bo'ladi? 70 ta olishaver aka. 70 ga. 70 ta, 72, 71 chiqar. 70 ta olishaver. Endi ichidan bitta ikkita tanlab olaman deganiga nech pul? Hammasini olaman deganiga nech pul? Aka. Men obunachilarimga akinga o'xshab Hammasi 3,5 da. Bir jirovni 3,5 da. Yo'q. Tushib bersin. Mana. O'zing arzon ichida ham 50 noming bor. berdim aka, 50 ming, 50 ming emas. Mana 100 mingdan tushmay 30 30 bor ber aka. 3 million 400 ming so'mdan. Mana akalar, sizlar uchun xudo xohlasa shoshilib Aka, qoladigan joyi. Tanlab olish ham 34 dan ketaversin mana. Gapim tiniq mana qo'yda ko'rsatdim. Tanlab olish ham 3 million 400. E gap yo'q. Deyishsin bo'ldi, yuzlar. Otangizga rahmat deb bittadan like deb bosib ketsangiz akalar, telefon orqali yana chiroyli qilib xayri sunnatiga o'tib berasizlar uka. Akalar, endi ko'z bilan Ko'z bilan ko'rib olgan boshqa. Shuning uchun bir xil Telegram, WhatsApplarimiz bor. Telegramlardan lokatsiya tashlab bering desangiz, lokatsiyalarimizni tashlab beriladi. Tashlab beramiz aka. Ustiga kelib ko'rib olishingiz ham bemalol mumkin aka. Bundan keyin qanaqalar chiqadi? Soliqni puli yengili. Mana shularni puli yengil. O'rtog'i chiqadi. Ey, gap yo'q mana akalar. Shoshilib qolaverasizlar. 3-partiyaga endi soliqlarimiz. Yana men endi 4-partiyaga soliqlarimiz ekan. Soliqlar. Bular soni nechta? 10 ta soni. Bular soni 10 dona ekan. Hammasi soliq mana xudo xohlasa. Qo'ybaslari ham bularni o'sha 70 chiqaradimi? Hay, o'sha 65 ta olsin. Gap yo'q. Garantiyalar 100% garantiyalar bilan beriladi. Xudo xohlasa yeb ichib o'zini o'tini o'zini o'zi eplab yuradigan paytga kelib qolgan a. Xudo xohlasa Ko'chada ariqlar chekkasi o't yeb yuraveradi. Narxini ayting, Narxi hammasini. yengil qilib beraman. Qo'lda bering. Hammasini 34 dan olaman. ketaversin. Hammasini oling. Yo'q. Hammasi olsin. Sovliqlar. Bitta tushib. 33 dan ketaversin. Gap Olib yo'q. bering. Mana akalar. 3 300 000 so'mdan iloji boricha akalar ustiga kelib olganingizni tavsiya qilib ko'ramiz. Chunki telefonda boshqacha ko'rinishi mumkin. Shuning uchun ustiga kelib ko'rishingiz ham mumkin. Manzilda boshida aytib o'tib ketmadik. Shuning uchun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'ida olinyapti Javohir ukamizni qo'y fermasida. 29-mart sanamiz, xudo xohlasa. Biz shuningdek videolarimizni tugatamiz. Xudo xohlasa hammangizning chorvangizga